Qur'on tinglash ham buyuk savob. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom o'zlari Qur'on tinglaganlar. Sahobalardan birlari Qur'on o'qib o'tirganlarida sekin orqalaridan borib tinglab o'tirganlar. Sahobi ko'rib qolib to'xtaganda o'qi, men tinglayapman deganlarida, ey Allohning rasuli, Qur'on o'zi sizga nozil bo'lgansa, bo'lsa-yu mendan tinglaysizmi? Deganda, ha, Robbim shunga amr qildi degan. Qur'onni ana shundoq tinglash ham buyuk bir savob beradigan, insonni qalbini darzaga soladigan, poklaydigan omillardan biridir. Buni faqat eski kitoblarimizda, hadisi shariflarda, ulug'larimizning gaplaridagina isboti bor emas, balki yangi ilm ham tasdiqladi. Men bundan 22 yil oldin Jazoirning Sitif shahrida bir ilmiy anjumanda bo'ldim. Shunda sudarlik doktor Zubayr degan bir odam chiqib, g'arbda yashar ekan, o'sha yerdan kelgan. Qur'onning fazli haqida so'z yuritib, aytdiki, Qur'onni kishilarga ta'sirini ilmiy tajribadan o'tkazildi. Hozirgi zamonda insonning ruhiy holatini belgilaydigan asbob-uskunalar chiqqan. Shuni bog'lab qo'yib, insonning ruhiga ta'sir qilinsa, ruhi qanaqa, ruhoniyati qanaqa o'zgarayotganini, demak, asbob ko'rsatadi. Mana shuni Qur'onda tajriba qilib ko'rildi deydi haligi odam. Haligi asboblarga avval mo'min musulmon arab kishini qo'yildi-da, unga Qur'on eshittirildi. Asbob uni ruhi ta'sirlanayotganini, juda katta bir halovat olayotganini ko'rsatdi. O'zi arab bo'lgani uchun ma'nosini tushunyapti, ham iymoni bor. Qur'onga iymoni ham bor, ma'nosini ham tushunyapti. Xo'p, endi bu o'zi mo'min musulmon odam ham Qur'onni tushunadi. Endi bitta mo'min musulmon u arab bo'lmagan odamni olib kelaylik-chi, nima qilar ekan? Deb shunaqa odamni topib olib kelib qo'yishdi. Apparatlarni u odamga ulab turib, yana o'sha avvalgi tilovatni qo'ysa, u ham xuddi avvalgidek ta'sirlangan. Bular endi mo'min musulmon, biri arabchani biladi, biri bilmaydi. Endi boshqa bir odamga ketaylik. Arab bo'lsin-u, mo'min emas. Qur'onga iymoni yo'q, lekin arabchani tushunadi. Uni qo'ysa, u ham ta'sirlanyapti. To'xta endi deb turib, na arabchani, na Qur'onni, hech narsani bilmaydigan butunlay boshqa odamni qo'ysa ham ta'sirlanyapti. Mana Qur'oni Karimni tilovat qilish o'ziga yarasha baxt bo'lsa, tilovatini tinglash ham shunga yarasha katta bir savob ish, hamda insonni qalbiga, ruhiga, ichki dunyosiga ta'sir qiladigan, poklaydigan omillardan biri hisoblanishini bugungi kunda na islomdan, na Qur'ondan, na boshqadan xabari yo'q olimlar tajriba qilib o'tkazganligini natijasi.